Bo'pti, yaxshi o'tirma, ishga ketdim. To'xtang, mana shu мусор larni olib keting. Ash kelishimda eslatsa ham katta мусор paket olib kelaman. Qiynalib yurmaysan, a? Nimaga мусор paket olib kelasiz? Mana, alohida alohida solib ketsa nima qilibdi? Hech narsa qilmaydi mana. Холодильник ni orqasi to'la paket mana. Shahlo, nima qilyapsan? Qo'rqitib yubordingiz, ey, internetda o'tiribman. Uyda o'tirsang bo'lmaydimi shu internetda? E, счёт im o'chgan. Qo'shni Wi-Fi'da o'tiribman. Bular boy-ku, boyni balolarmidi. E, qo'lingda iPhone 7, uyalmaysanmi? Tur, uyda o'tir, tur. Toma toma ko'l bo'lur. Nima qilibdi? Yaxshi borib keldingizmi? Ha, rahmat. Ishda avans bavans berdim, bermadim, ey. Endi tushadi, Shahlo, 15-kuni. Yaxshilab ishlang, ey, sal ko'proq pul topaylik. Och qolyapsanmi? Och qolayotganmi? Endi baribir ishlash kerak-da. Yur, undan ko'ra pastga tushib bir kiyim qilib berasan, ahvolingni qara. Kiyim kerak emas menga. Nimaga menga kiyim kerak? Umuman kerak emas. Kuz kelsa nima qilib uyda o'tiribman. Uy issiq. Kerak emas. Shahlo, носки ni qara. Tikib olaman.